Sana şer bittim bugün. Kıyasını tapmadım Ama şairler var Öz yürütüm bütün alem ara Atayan tanıha Ula şiir işte kör girab Kanatı da gümüş diyar Bir ülke var Bir ülke var alemde bırak bitilmegen dastandır bana Fakat aciz kalemim benim Özbekistan'a vatanım Men avvalo bizni shunchalik qilgan elimiz, xalqimiz bizni borimiz ham, yo'g'imiz ham sizlar bizni baxtimizga omon bo'linglar. Bir narsani aytib qo'ymoqchiman. Meni orzuyim forma kiyish bo'lib o'tib ketyapti mana. Mana shu akalarimga o'xshab men san'at sohasida o'qimaganman. Avtomobil yo'llar institutini tugatlaganman. Mana bu yerda meni qadrdon o'rtog'im Ne'matjon o'tiribdi. Biz bilan o'qigan birodarlarimiz mana avtomobil nazorati boshliqlari, kamidan muavin. Biz xursand bo'lamiz. Baxtimizga mana shunday insonlar omon bo'lsin. Umuman mana shu akamiz aytgandek elimizni, xalqimizni tinchligini o'ylayotgan mana shu akalarimiz ham uyidan omon chiqib, bolalarini bag'riga omon qaytishsin, iloyim. Omon bo'lsin. Salomat bo'ling. Dengiz ortin yaratdı ilk var Biruni akıl meşale Ay babamızın akıl meşale Kanımda bağırana vermeli Özbekistan'la denenmeli Kanımda bağır alemim Şimdiden ham uzak İlgayolmaz barchasini ko'zim Maqtanasman mazini bırak O'tmishingni o'ylagin bo'lsin Zatga olib keng Osiyoni Bir soat chiqmoqdan kelib Ikki asr yarim dunyoni Qaqshatgan Temur davoniga 200 yil yarim dunyoni qaqshatgan oqsoq jahongir Kelmadi kelmadi O'zbekiston vatanim meni Kelmadi kelmadi O'zbekiston
so'zladim. Ammo bir zot borki baridan suyuk. Buyuklarga dosh etgan daho, ona xalqim, o'zing sen buyuk. Sen eng so'nggi onim, o'zi yemay o'g'liga tutgan. Sen hasratlar shaunim, asrlarla opichlab o'tgan. Sen eng so'nggi onim, o'zi yemay o'g'liga tutgan. Ona xalqim jon xalqim, o'zimga ko'rgan bu dunyo, barchasiga guvoh yer osti. Azlab Alloh taolo odamzodni yaratayotganida yerga tuproq olib chiqish uchun farishtalarni tushirar ekan. Shunda haligi jon oladigan Azrail alayhissalom tuproq olyapsa, yer so'rabdi, to'xta, nimaga olyapsan bu tuproqni deb. Shunda farishtamiz aytdilarki, Alloh taolo sendan o'ziga eng yaqin do'sti odamzodni yaratmoqchi, shuning uchun olyapman dedi. Shunda yer aytibdi, Alloh taoloning shunday balandda ulkan osmonlari bor, quyoshi bor, oyi bor, yulduzlari bor. Nimaga ulardan yaratmasdan eng pastdagi mendan yaratyapti odamzodni deganda, Azroil alayhissalom aytibdilarki, odamzod qanday mansabda bo'lmasin, qancha mol davlati bo'lmasin, o'zini sendek past, kamtar olib yurish uchun sendan yaratyapti odamzodni degan ekan. Shunda yer aytibdi, xo'p, mayli yaratsin, bu tuproq yeb ketishgami yoki qaytib berishgami deganida, qaytib berishga deb aytganlarida, shunday toza tuproqni olyapsan, yana yuvib, tozalab o'zini o'rniga qo'yasan degan ekan. Bu dunyodan o'tdi ne'mat odam, qolmoqlik lopini urmagil sen ham. Ay jahon shohlarning qochi qayoqda, keksalar ulug'lar yosh qayoqda, sher bilan olishgan pallolar qani, g'ururdan ko'kragi osmonlar qani. Bo'lamiz tuproq, yaxshidir, yaxshilik urug'ini ekma. Tuproqdan tuproq, lozim yomonlikdan hayiqib turma. Dunyo bo'ldi chamarim, O'zbekiston vatanim, dunyo bo'ldi chamarim, O'zbekiston vatanim, Qirg'iziston. Azizlar, akamiz aytib o'tdilar, mana O'shdan kelib xizmat qilyapti deyaptilar. Men O'shliligimdan faxrlanaman, O'shda tug'ilib voyaga yetdim. Lekin hozir Toshkentda istiqomat qilaman. Toshkentdan keldim bu yerga. Toshkentga borsam O'shlik, O'shga kelsam Toshkentlik, mana shunaqa. Shuning uchun biz qayerga borsak ana shu yerlik bo'lamiz. Bizning baxtimizga sizlar omon bo'linglar, salomat bo'linglar. Shuni qatoridan shu O'shlik birodarlarimiz ham omon bo'lishsin. U yerda qirg'iz, o'zbek, rus, har xil millatlar bor. Biz hammamiz inoq
yashaganmiz, hozir ham yashaymiz.